Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, magazinchilarim. Yangilik beshtali fasonimiz atamanki holatda. Sifatlari zo'r, качество lar ishlangan, журнальный stollari ham. Ichlari полный сосна, российский мочалка, заводской пружина, oyoqlari chinorga сосна bo'lgan. Размер i bu chekkadan u chekkagacha 430, u chekkadan bu chekkagacha 240. Журнальный stollarimiz 180ga 90, balandliklari 60. Yog'ochdan ko'rsanglar bo'ladi. Качество lar ishlangan, 100% baquvvat holatda. Bolishlari sintepon, mexanizmlari uch xil pozitsiyada ishlaydi. Tikka turgan holatda orqaga qaytadi. Mexanizmli suriladi bular, burchagidan tashqari orqa holatda ishlov berilgan. Studiya variantida ham qo'ysanglar bo'ladi. Качество lari zo'r. Mexanizm hammasida bor, burchakdan tashqari ishlaydi hammasi. Качество lari zo'r, xudo xohlasa. To'g'ri, burchakka xohlagan ko'rinishlarda tersa bo'ladi.